Mohira, nimani boshlayapsan? Man boshlamayman, adam erta kirib, oyim syomka qilib turib, hozir kiraman. Shuning uchun syomka qilyapman. Adang nimani boshlayotgan ekan? Bilmasam. Olsam, Olma. nima qilyapsan? Salat qilmoqchiman. To'xtab tur, qo'yib tur. Tinchlikmi? Yo'q, qo'yib tur, bo'pti, qo'yib tur. Bitta ish qilamiz. Bu yoqqa turgin-da. Yo'q, ayting nima? Bu yoqqa turgin. Bitta narsa qilaman, qara. Man nima qilsam, to'r. Nima deb qilasiz siz? Hech narsa qilmayman. Man nima qilsam, shuni qaytarasan. Nima qilasiz? Kelishdikmi? Masxara qilasiz? Yo'q. Kulasiz? Yo'q, ey. Ne sinovlardan o'tgan bu Ilohi omin. sabrlardan Kulasizmi hozir? Ilohi omin. Ilohi omin. Shukronalar Farzandlarim baxtiga sog' bo'lgin. ayta mehr Mani baxtimga sog' bo'lgin. kutgan baxt bu Bizga biz uchun qilayotgan mehnatlaringga rozi bo'lgin. Oqibatda Iloyim uchta qizimiz shu jannatlarda boshimizga toj kiydiradigan qizlar bo'lsin. qarang Har bitta qilayotgan biz uchun xizmating ikki dunyoingga ham saodatli bo'lsin. Ko'p yillar ikkalamiz qo'sha qari farzandlarimiz rohatini ko'rib yuraylik. Adolat, Labi dadasi. qaraginda bugun ikkalamizga nima oldim. Mana bunaqa soat oldim. Ikkalamiz bir xil qilib taqib yuramiz. Voy, buni bittasi mangami? Bittasi sanga. Keyin bunaqa ikkalamiz sepib yurishimizga atir oldim. Tilla bo'lmasa ham ko'p o'rinda ko'rasan taqinchoq oldim. Voy, rahmat dadasi. Rosa xursand bo'ldim. Lekin ko'proq pul sarflab qo'yibsiz-da. Yo'q, bunga hech qancha pulim ketmadi. Buni hammasini mumkindan oldim. Mumkinda? Hmm? Nima u, magazinmi? Yo'q, mumkin bu sotuvchi do'kon emas. Mumkin, qara, hamma mana do'konlar aksiya beradi-yu, chegirma beradi-yu, ana o'shani mumkinga joylaydi. Mumkin orqali san qaysi do'konda qanaqa chegirma bo'layotganini bemalol bilsang bo'ladi. Voy, rostdan-a? Buni san ham yuklab olsang bo'ladi. Bu hammaga va har kuni kerak bo'ladigan ilova. O'zingiz yuklab bering dadasi. Mana mumkin chegirma deb yozasan, o'rnatib ro'yxatdan o'tib olasan. Ha, voy, rosa yaxshi narsa ekan-a?